Qosim, uylanmoqchiman. Esingni yeb qo'ydingmi? Xotining bor-u. Xotinimga uylanmoqchiman. O тупой, undan ko'ra navarangni uylantir, sani miyangni quritib qo'yibdi. Anu Ronaldo ham uylanyapti, nima kam joyim bor? Uylanaman, shunaqa dahshat to'y qilaman. O chet elda yalang'och yursa, san ham yalang'och yur endi. Eshikdan meni ko'ra olmagansan. Hali shunaqa to'y qilaman, keting yonadi. Chiqmagin to'yimga. Tara! Voy, o'ylanaman deganingiz nimasi? Qarindosh urug', qudanda oldida qandoq bosh ko'tarib yuramiz? Ha, undan ko'ra navarangizni o'ylantiring. Adi? Adajon. O'charlaring o'zingni. Orzu havas qila olmaganman. Qishda bo'lgan to'yim. Kelganingda mana shu noxot gulli ko'ylagingda boshqa hech baloying yo'q edi. Meni ham orzu havasim bor, chiroyli to'y qilay deyman. Tor ikkalang, hozir borib kelin ko'ylak tanlaysanlar. Sog' borib kel. O'zingiz ham boshqa ko'ylak olib bermagansiz. Mana mana zo'r turadi. Voy, buni hamma yog'i ochiq-u, bunaqa ko'ylak kiyolmayman. A, ko'ylak qizingizga emasmidi? Voy, o'zimga qariganimda cholim o'zimga boshqattalab o'ylanmoqchi. Sho'tta qilmoqchiman. Do'st bor, dushman bor, alamida yonib bo'lsin. Adi? Kasholdimga mashta qilaman dedim, sho'tta qilaman. Menga to'yxona yoqdi. Xuddi shunaqa qillaring stolni, tushundingmi? Ayniqsa stolga mikko qo'ylaring. Nokligi bilan anorligi. Yo'q, hammasidan qo'y. Zo'r suvni tanladingiz, hammasidan bor. Ana, ko'p ekan. Mana shundan qo'ylaring. Artistga Munisni gaplash. Adi, Munis. Munis dedimmi, Munis? Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi, adi, xo'p. Yuring. Ras adajoningizni o'zlariga yarasha orzu havaslari bo'lsa, mani ham o'zimga yarasha orzu havasim bor. Ertalab утро невеста qilamiz. O'rtoqlarimga bir xil penyuar tiktirib berasiz. Oyijon. E, ko'p javramang. Yuring, adajoningizni puli ko'p. 10 ta maminingdan, 10 tani to'rtburchi velismi, silismi? Gelik. A, gelik o'shandan qilib berasan. Xohlasangiz Joyce ham qo'shib yuboramiz 5 ta. Joysmi, Rollsmi? Royce, Royce, Royce. Adi, uni gaplashdim. Nima bo'ldi? Shuncha qimmat ekanmi? Men unga uylanmayman, to'rttasi aytib ketsa bo'ldi. Shunaqa ekanda, nima qilayman? Sanikichi? Mana. Voy, yuragim! Adi, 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 adi. Oyijon, makiyajlaringizni gaplashib qo'ydim, chiroyli qilib berishar ekan. Voy. Alo. Voy. Hozir tez yetib boraman. Ey, adasi, ey, siz ham qariganingizda o'ylanaman deb hech qo'ymadingiz. O'zi sahringiz bor edi. Bu ham kam sizga. Ko'paysami? Qosim? Ana, bitta o'rtog'ingiz kelyapti. Assalomu alaykum. Og'ayni, senga mikoni suvlarni olib keldim. Ichayib yotasan. Yengillikdan eshitdingmi? Hamma blogerlar пешком Yevropaga ketayotgan ekan. Men ham ketmoqchiman.